Hammaga yana bir bor xayrli kun. Bugun Ferti Center'da Baby Boom barcha homilador bemorlarimiz bugungi kunga yozilishgan ekan. Sekin-sekin, asta-sekinlik bilan navbat bilan kelib turishibdi. Bu bemorimizni ikkinchi ultratovush nazorati. Bu birinchi homilamiz. Yurak urishini kontrolini qilamiz hozir. Voy, yuragini ko'rasan, tirillayotganini. Mashallah. Bu dunyodagi eng chiroyli ohang. Judayam zo'r. Judayam chiroyli. Homiladorligimiz, egizak homiladorlik. Bu bemorimizniki, agar eslasangizlar, er xotin o'rtasida qarindoshchilik bor hamda biz embrionlarni irsiyatini